Vay. Sen yakarağım de 14 milyonluk maşinadan Rustam Ali oturttu bana. 14 milyon. Kulla vası klas ne? Çotki soşni moşni egan ozim. Zarastici. O salonda var eyle dostlar. Kurplak koşuptu. 13 milyon egan. 11 milyon 439 milyon rubla. Mercedes Benz salonuna kiramizda Mercedes Benz'deki barcha narxlarda o'sha mashinalar narxlari imminikim biz o'sha biz rozigrishga qo'ygan mashinamizni ham narxi bilan qiziqamiz. Videoni ko'ringlar do'stlar, oxirigacha qiziq bo'ladi degan umiddaman. Rasmoshkalariga ham harakat qilamiz mashinani. Agar imkoniyat qilib topolsak yoki shu haqida ma'lumot berilsa, rasmoshka haqida ham video qilamiz do'stlar. Qani bo'lmasa videoni ko'ramiz va Mercedes salondagi Mercedeslarni narxlariga qiziqamiz. Qani bo'lsa ketdik. Qarang. Xulosa qilaman. 7 milyon turizmin o'zini narxi ekan. Ushbu avtomobil. Ushbu avtomobil ko'ringlar, vasi klassni, chotki sochni moshni ekan o'zi ham. Zarastici. O, salonda qaranglar do'stlar. Salon afigidini, haqiqiy Mercedes Benz mashinasi yo. Karoche, bu mashinalar ichiga o'tirib, nima qilib etbetini buzib qo'yish niyatim yo'q do'stlar. Shuning uchun bu birinchi videom Mercedes Benz salonida. Karoche, 7 million turizmi ushbu mashina ekan. Endi jinda jeep sifatlariga ham o'tamiz. Ushbu mashina 13 million rubl. 13 million rubl turar ekan. Voy bu. Men o'ylardim, arzon turadi bu mashinalar deb yurardim. Qurplab qo'yibdi. 13 million ekan. 13 million ushab ham ko'rdik-ku. Shuningizga ham shukr. 11 million 439 ming rubl ekan. Bitta zo'rog'imni qo'yib qo'ying, men bilan chiqsa mas mashina. Demak do'stlar, mana ushbu mashinamiz 11 million 490 ming. 11 million 439 ming ekan. Sizlar, bu eng qiziqarlisi qimmat mashinalarni hech qachon eshigi hammasi yopiq ekan. Sal sredni 4 million 5 million legal Mercedeslar oldiga boramiz i biz rozigrishga qo'ygan Mercedes Benz ni ham olib ko'ramiz necha pulligini. Afiyet, afiyet, ana mashina, mana mashina. Tiniq chiqyapmanmi? Demak do'stlar, mana Mercedes narxini ham ko'rsatib yuboring. 14 million. 14 million. Ochiqmi ekan? Voy. 14 million rubl do'stlar. Chila bormaymiga o'tirsa. Voy. Sal yaqinroq ham endi 14 millionlik mashinada Rustam Ali o'tiribdi mana. 14 million. Chotki. Pep-pep. O. Ya. Chotki. Voy, 14 million. 14 million rubl. Endi salonni qaranglar, ideal emas, bitta televizorlar ham qo'yib qo'yilibdi. Siz kanalimda kuzatib boring, like, kommentariyalar urib boring. Keyingi videorolarimizda qanday salonlarga borib videorolik qilib, qanday salonlarda narx-navola chiqarishimiz xolis, uni kommentariyaga yozib qoldiring. Imkon qadar biz harakat qilamiz u salonlarga borib video qilishlikka. Aziz do'stlar, ketdik bitta. O'zimizda mashinani to'yg endi. Ikki etajli. Eng arzon Mercedes to'ldik, lekin vahshi kurta ekan bu ham. Mana shu eng arzon Mercedes ekan. Mana shu salonda eng arzoni shu ekan. Chotki. Narxiga qiziqadigan bo'lsak, 2 million 650 ming ekan. Buni krutoy tachki. Operatorimiz bizga o'rgizyapti videoni. O'ynakchalari ham yo'q buni. Chotki. Opshun bo'pti endi biz ketdik. Ketdik, o'zi. O'zi nima maza qildi bugun. Bo'pti. Mashina tayyor bo'pti. Biz ketdik.
Ha, qarochi. Mercedes'da to'g'rilandi. Yuvib tozalab berdim, qarang, ideal. Ajoyib. Ketyapmiz.